Assalomu alaykum, Pavlon O'zbekiston YouTube kanali obunachilari. Bugun 18-iyul. Baholasa mana yozda rasa o'rtasidamiz. Pavlonyalarimiz o'tgan safar 8-iyul kuni chiqarganimizdek, yana bir bo'ylariga bo'y qo'shib, yarim metr 1 metrga cho'zilgan. 1 metr bo'lmasa ham shu 50-70 sm 10 kunda o'zi 50-70 sm o'sgan. Mana hozir arani chetishadigan bo'lsam, o'rtacha mana 2.5 metrga bor, 2.5 metr balandligi bor. Baholasa. Qadimli obunachilar, bugun ham mana oradan 10 kun, 12 kun o'tgandan keyin suv qo'yish arafasidamiz. Suvlarni ochib qo'yganmiz, dargilarga tarab chiroyli qilib qo'yganmiz, tutta-tuttadan qilib. Xo'p, ko'rsatishdan maqsad o'sha poloniyani o'sishini, masalan, ko'pchilik Telegramda yozyapti, kantaydan. Aka, bizga hozir may oyida ekkanmiz yo aprel oyida ekkanmiz, mana shu 1 metrlik bo'ldi. O'rtacha o'zi mana yoz davom hozirgi kungacha necha metr bo'lishi kerak? Средний рост deb ko'pchilik so'rayapti. Shuning uchun aytmoqchiman, bular aprel oyida ekilgan, ko'rmaganlar bo'lsa, 25-aprellarda ekilgan. Mana hozir primerni may, iyun, iyul 3 oylik poloniya. 3 oylik poloniya 2.5 metrli o'rtacha. Sorti FT, FT sortini banglarni ko'ryapsizlar. Juda katta-katta bo'ladi, mana yirik-yirik. Oz boshida mana sal bosh tomonimizda teray borligi uchun salqin joylari ozgina mana bitta 5ta 6ta 10 donasi ozgina hali salqinda bo'y pastroq bo'lgan. Uji mana ichkariga qarab yuraveray. Uji ichkarilari o'sha baland. 3 metr chavo. 3 metr bor, bemalol. 3 metr chiqadi. Oralig'i masofadan mana pastanamda olin. Ko'rinyaptimi? Baytos qolmayaptimi? Qatli paroqdan, ha. Yo'g'onliklari ham o'sha baholasa 3 sm bo'ldi. Diametri 3 sm'likka keldi. Nasib baholasa yaxshi. Natijalar yaxshi, chiroyli ketyapti. Xo'p. Agar kimda kuzda manzara uchun yoki plantatsiya uchun katta baland ko'chatlarni tomiri katta-katta yo'g'onligi yo'g'on 5-6 sm diametrdagi poloniya ko'chatlarini olmoqchi bo'lganlarga yuzda xudo xohlasa, avvalo xudo, eng kami mashina 5 metr bo'ladi, balandi 7 metrgacha bo'ladi. Agar sizlarga shunaqa baland poloniyalar kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Ko'chatlarimiz mana cheklanmagan miqdorda juda ko'p. 12 ta joyga pitonnik qilganmiz. M1 FT 9501 Shanton Palton Z07 sortlarini ekkanmiz. 5 xil sorti bor. Agar sizga masalan, masalangizda o'rtog'ingiz yoki kimdir ekib tavsiya qilgan sorti M1mi, Shantonmi, qanaqa sort tavsiya qilayotgan bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Ulgurji narxda qalamchalarga ham, bahor oyiga qalamchalarga ham ko'chat zakaz olamiz. Xo'p. Nima demoqchiman? Agar bahor oyida siz qalamcha orqali ko'chat ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, baholasa. Bahor oyida ko'paytirish uchun qalamchalari zarur bo'ladigan bo'lsa, yo niholchalar hozirdan zakaz olamiz. Qalamchalarga sizlarga bitta maslahatim, ko'chatni polni turishi bo'yicha sotib olib, uni qalamchalarni o'zingiz qilib olib ekadigan bo'lsangiz, sizga qalamchasini o'zini sotib olgandan ko'ra, ko'chatni o'zini toza gibrid ko'chatlarni sotib olib, ko'paytirsangiz, sizga arzonroq tushadi. Agar sizga ko'chatlar zarur bo'lsa, kelasiz, mana avgust oyida narxnomani chiqaramiz, 10 kundan keyin avgust keladi. Ko'chatni shu bo'yiga qarab turib narxlanadi. Xudo xohlasa, xohlagan vaqtingiz ko'chirib ketaverasiz. Xohlasangiz yanvar oyida, xohlasangiz fevral oyida ko'chirib, tomirlarni o'zingiz qilib olib ko'paytirishingiz mumkin. Obunachilar, bittadan like bosib qo'yasiz. Qadrli obunachilar, mana FT sortimiz. Bu ikkinchi pitomnigimizda. Bu tomonimizda M1 ko'rinib turibdi o'zi. M1 sortlarimiz. Xo'p, bu chekada alohida 9501 degan sortimiz bu. Baylardan ham bilinib turibdi. Xo'p, ikkinchi pitomnigimizda shu. Qolganlari Palton Z07. FT pitomnigimiz boshqa joylarini ham videolarda ko'rsatib kelamiz. Biz obunachilar bilishadi. Yangi bo'lsangiz, o'sha kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, pastayini video chiqarib boramiz. Nima qilish kerak? Suvni qachon qo'yish kerak? Mana xo'p, hozir taydagi namligi uji qurigan. Suv qo'ysa bo'ladi. Ortiqcha nami ortiqcha emas. Shuning uchun hozir suv ochganmiz, mana tur qator qilib suv ochilgan.
ko'rinayotgan bo'lsa 1 2 3 4 qatorga suv tarab qo'yganmiz. Suvga qarab ozgina bir xilda tarab qo'yilsa, sekin nam tepib ichaveradi, xudo xolasa. Mana EFT'lar ham boshqa sotlarga qaraganda EFT barabir rivojlanish tezroq olganda. Bari toptalar hisobigami yo o'sha 3ta pavlonyan gibrid qilingan hisobigami? Nisbatan baribir bir xil yer, bir xil suv, bir xil qarov bo'lganda ham EFT'ni o'sish nuqtasi boshqa sotlarga qaraganda tezroq. Men o'zimni tajribamdan ketdim. O'sish bir xil bo'lgan taqdirda ham semirish bo'yicha bu diametrga o'tib ketadi. Mana hozir bular 3 diametr bo'lgan bo'lsa, boshqa sotlarimiz sal ingichkaroq, ixchamroq bo'lgan. Shuning uchun men tavsiya qilardim, mana o'tgan yili ham ko'proq EFT'ni tavsiya qilardim, mana bu yil ham sizlarga EFT bitom, EFT ko'chatlarini, nihollarini tavsiya qilaman. EFT'ni ham gibrid ishonchli qo'llardan olinglar. Masalan, aralashib ketgan boshqa sort bilan aralashib ketgan qalamchada endi bu birga kelgandan keyin birga kovlanadi. I nihol bo'lgandan keyin ko'rinishidan kichkinaligida bilinmaydi bu sortni. EFT'mi boshqami bilinmaydi. Shuning uchun ajratib olish qiyin bo'ladi. O'xshash EFT'ga o'xshaydigan nihollar ham ko'p. 95.01 ham o'xshab ketadi. Bir qarashda katta bo'lganda ham tanasiga ko'rinishi ham bir xil o'xshab ketadi. Shuning uchun toza o'sha ko'chatlardan olsangiz, siz o'ylagan natijaga erishasizlar bemalol. Pavlonyalar qurtga qarshi dori sepish esdan chiqmasin. Bizda ham yana bir tepadan sepadigan bo'lib qoldi 15 kunda xohlasa. Shu obunachilar mana banglarini ko'ryapsizlar. Katta katta bu EFT pitomi. Ko'rinishidan ham ko'rinib turibdi, yo'g'on yo'g'on bo'lib chiroyli bo'lib turibdi. Mana bugun o'sha 18 iyul bo'lsa, kimda 3 metrli yo'g'ona 3-4 diametri bo'lgan ko'chatlar bor. Tashlaylar, mana ko'z solishtiramiz. Agar birortasida shu 3 metrli biyulga bahorda ekilgan, aprel, may oyida ekilgan nihollar 3 metrli bo'lgan kimda bo'lgan bo'lsa, tashlaylar, challenge qilamiz. Ya'niki yog'onligini ham o'lchaymiz. Qaysi sort qanaqa, keyin yetishtirish bo'yicha O'zbekiston bo'yicha konkurentlar bo'lsa, bemalol atvetmi nima tashlasalar ham, xudo xolasa solishtiramiz. Qaysi sort qanaqaligini tekshirib olamiz. Sog' bo'lasizlar.